Endi o'nli kasrlar mavzusi bilan tanishib chiqamiz. Dastlab qo'shish va ayirishni ko'ramiz. Agar bizga birorta o'nli kasr berilgan bo'lsa, masalan 5.7. Agar kasrning oxiriga 0 yozsak, unda shu kasrga teng bo'lgan son hosil bo'ladi. Masalan 5.170. Yana 0 yozishimiz mumkin. 5.700. Bunda teng kasrlarni hosil qilamiz. Yoki aksincha oxiridagi nollarni tashlab yuborishimiz mumkin. Masalan 6.800. Agar bitta nolni tashlab yuborsak, 6.180. Yana bu nolni ham tashlab yuborishimiz mumkin. 6.18. Bunda kasrlarga, o'nlik kasrlarga teng bo'lgan sonlarni hosil qilamiz. Endi o'nlik kasrlarni qo'shish va ayirish amallarini ko'rib chiqaylik. Birinchi misol 12.7 qo'shib 3.442. Dastlab virguldan keyin raqamlar sonini tenglab olamiz. Nollar yozish yordamida. Birinchi kasrning oxiriga nollar yozish yordamida mana 3ta raqam qilib oldik, ikkinchisida ham 3ta raqam bor. Qani endi biz bu kasrlarni qo'shishimiz mumkin. 12.700 qo'shib 3.442. Nol qo'shib 2. Bu yerda shuni e'tiborga olish kerak. Bu yerda virgullar bitta ustunda bo'ladigan qilib yozishimiz kerak. Ya'ni virgulni ostiga virgul tushadigan qilib yozishimiz kerak. Nol qo'shib 2. 2, 0 qo'shib 4. 4, 7 qo'shib 4. 11. 2 qo'shib 3. 5. 1 bilan 6. 1ni o'zimiz tushiramiz. Shunday qilib berilgan kasrlarning yig'indisi, ularning yig'indisi 16.1142 bo'ldi. Javob 16.1142. Endi kasr 10lik kasrlarni ayirishni ko'raylik. Misol uchun quyidagi sonlarni ko'ramiz. Dastlab biz bu ifodani quyidagi ko'rinishda yozib olamiz. 12.147 minus 3.157. Bu yerda ham virguldan keyingi raqamlar soni teng bo'ladigan qilib yozib olamiz. Lekin bizda berilgan misolda virguldan keyingi raqamlar soni har ikkitasida 2tadan teng. Shuning uchun biz ayirishni bajarishimiz mumkin. 12.47 ayru 3.157. Bu yerda ham e'tibor bering, virgullar bitta ustunda yozilishi kerak. Bitta ustunda bo'ladigan qilib yozamiz. 7 ayru 7 0. Xo'p, 4 yetmaydi. 14 ayru 5 9. Virgulni to'g'risiga virgul yozamiz. Bu yerda 11 ayru 3 8. Shunday qilib, bu ifodaning qiymati 8.190. Yoki biz buni 8.19 deb yozishimiz mumkin. Teng 8.19. Chunki 10lik kasrning oxiridagi nolni tashlab yuborishimiz mumkin. Javob 8.19.